Assalomu alaykum, she'riyat shaydolari, g'azal ixlosmandlari. Bugun sizlar bilan "Bo'lurmi" degan g'azalim orqali tanishamiz. Bu g'azallarning mantiq ma'nosi nihoyatda kuchli. Bobomiz Navoiy bobomizning g'azallari kabi, Mashrab bobomizning g'azallari kabi, Maxtumquli bobomizning g'azallari kabi kuchlidir. Men ham ularning Uvaysiy shogirdiman. Kerak bo'lsa, Navoiy mukofotiga ham da'vogarlik qilishga haqqim bor shu g'azallarim orqali. Lekin yoshim o'tganligi sababli Navoiy mukofotiga da'vogarlik qilmasam ham, ammo she'riyatim o'z vatanimda qadr-qimmatini topishini istayman. Mana hozir sizlarga yoshim o'tib boryapti, sizlarga o'qib berayotgan g'azallarimni men qabrga olib ketolmayman. Hayot o'zimni charchatdi. Endi mana shu she'rlarni mana shu YouTube orqali sizlarga qoldirib ketaman. Marhamat, tinglangizlar. Mana endi keksalik alomati, charchash alomatlari kelyapti. Hech kim bu dunyoga mangu qolmaydi. Hamma ham omonat, hamma ham oxir kun bandalikni bajo qiladi. Bu g'azallarni lekin qabrga olib ketib bo'lmaydi. Sizlar mana shu g'azallarimni o'qib, ma'no, mantiq bir olsalaringiz, men o'zimni eng baxtli his etaman. Bo'lurmi? Boylar kabi dunyo yiqsam, boylar kabi dunyo yiqsam, murod hosil bo'lurmi? Miskin bo'lib g'amga botsam, murod hosil bo'lurmi? Boylar kabi dunyo yiqsam, murod hosil bo'lurmi? Miskin bo'lib g'amga botsam, murod hosil bo'lurmi? Naylay do'stlar kuydim yondim, ko'ngil yo'lin topmadim. Naylay do'stlar kuydim yondim, ko'ngil yo'lin topmadim. Dil dardimni nola qilsam, murod hosil bo'lurmi? Xasta dilim doim aytur, tark aylagin dunyoni. Gar Ibrohim atsam bo'lsam, murod hosil bo'lurmi? Anal haq deb kuyib chiqsam, riyo rishta dunyodan. Nozik tanim dora otsam, murod hosil bo'lurmi? Qalandardu quloq kiysam, mashrab kabi oh ursam, Pir-i yo'lin tutsam, murod hosil bo'lurmi? Qalandardek quloq kiysam, mashrab kabi oh ursam, Pir-i yo'lin tutsam, murod hosil bo'lurmi? So'fi bo'lib yod aylasam, zo'r muqaddas kitobni, Ka'ba borib fano bo'lsam, murod hosil bo'lurmi? Har ishda Iskandar bo'lsam, niyat so'ngiga yetsam, ikki qo'lim ochiq ketsam, murod hosil bo'lurmi? Zunnar bog'lab tan belimdan chiqsam, balki dinimdan, yo Rab butxona qolsam, murod hosil bo'lurmi? Ul adashgan firqat kabi musofirlar yurtiga, sarson arosatda yursam, murod hosil bo'lurmi? Navoiydek xamsa yozsam, she'r mulkida shoh bo'lsam, Navoiydek xamsa yozsam, she'r mulkida shoh bo'lsam, Shoh Husaynni ham yetsam, murod hosil bo'lurmi? Yo yer tagiga kirsam, o'zimni o'lik sezsam, payg'ambar yoshida o'lsam, murod hosil bo'lurmi? Sirot ko'prigidan o'tsam, jannat behishtga kirsam, gul ruxsorim yuzini ko'rsam, murod hosil bo'lurmi? Ey nur murod mehr bog'ida, do'sti yor quchog'ida. Ey nur murod mehr bog'ida, do'sti yor quchog'ida, ochilgan gul bo'lib qolsam, murod hosil bo'lurmi?